istagimning chorasini topgan, menga tosh otganga jonini otgan, dard cheksam o'ltirab yonimda yotgan. Bu mening onam, bu mening onam. Har bir istagimning chorasini topgan, menga tosh otganga jonini otgan, dard cheksam yonimda Her daim uyqunuzning masasini ko'rib yursangiz, bu belek o'sha yerda kelinlaringiz, o'g'illarınız, qizlaringiz topmay ko'rik degan qabul. Tinmagan bedorim, bu shoh jonimga madorim, yaltizli lolali bahorim. Bu mening onam, bu mening onam. Unga gap tegadi, men yomon bo'lsam, keyin qanday yashar boshini eksam. Men bormanki mehr kutmas boshqadan. Bu mening onam, bu mening onam. Qushdan sal tinmagan bedorim, bu shoh jonimga madorim, yaltizli Baxtim kelgan shukur qilaman, onamdan eng yaxshi ayol qaynonamni yaxshi ko'raman. Yarqiragan asr peshonam, ular borki qasr koshonam, mehribonim, jiddiym qaynonamni yaxshi ko'raman. Sabr qilib kosalar qilaman. Olay. Gap so'zlari asalday, bolday, ko'rinishi 18 yoshday qaynonamni yaxshi ko'raman. Yuragimda saqlagan har dam oilamiz tinchini qo'ygan haysiz. Onajonim, bilasizmi, siz biz uchun asli kimsiz? Pardonimiz, sarvonimiz, baxtimizsiz. Maslahatchi, har nimaga jon kuydirgan oilamiz boyligi taxtimiz. Sevgimni menga bidir bidir
Assalomu alaykum yaqinlarim. Mana bugun xonadonimizda eng aziz bizga yaqin bo'lgan azizimizni ko'rgan kun ekan. Mana shu fursatlarda hammalaringga uzoq umr, ulug' rizqlar, tan joylarga sog' bo'lsin. Elimiz yurtimiz tinch, xonadonlarimiz obod bo'lsin. Xudoyim har xil balo ofat, quruq to'qmoqlardan Xudoyim o'zi saqlasin. Mana Xudo xohlasa bundan qilib turmush. Endi to'g'ri orada ichalik. Bir-birimizni abad qo'ylar sevgan, pul bo'ldi. Endi bir yomon gapirib bo'lmaydi. Endi shunaqa bo'ldi. Mana shunaqa bo'lsa Xudoga ming shukr, mana qilmoqdi, birga yashayapmiz. Mana shu fursatdan foydalanib masalaga bir narsa demoqchiman. Sizlardan hamma farzandlarimdan, qo'ni qo'shni yurtimdan hammalaringdan roziman. Safardagilarda safari bexabar bo'lsin. Muazzam jiyanim mushukligim bo'lsin. Muhtaram dardiga shifo bersin. Siz bilan o'zi oramizda oqibatni qochirmasin. Bir umr siz biz bilan yuraylik. Mana niyati mandan keyin umr yo'ldoshim borlarga borlarga bosh bo'lsin. Yaxshi yomon gapirishga bo'lsa hammalarimiz bir-birimizni kechiraylik. Maslahat lozim. Atrofga ham savol bo'lsin. Bir-birimizni ko'taraylik bilan barga. Hammalarimiz farzandlarimiz mahbublarga umrlari uzun, rizqlari ulug' bo'lsin. Elimiz yurtimiz oldi farzandlari bo'lsin. Ko'rganlar havas qiladigan farzandlar bo'lsin. Men ham shunaqa farzandlar bo'lsin degan. Nima dedim? Mana yaxshi niyatlarim shunga murofiq degan mehmonlarga ham tanijollari sog' bo'lsin, umrlari uzoq bo'lsin, martabalari bundan ham ulug' bo'lib, omadlarini Xudo bersin. Bularni topganlarini Xudo taolo yaxshi kunlarga qo'ysin. Xudo taolodan nima yaxshi niyatlarga bo'lsa, Xudo taolo bexato o'sha yaxshi niyatlarga yetkazsin. Shu ma'no. Rahmat, sog' bo'ling. Xizmatlaringga rozi bo'linglar. Bundan bag'riga ham omadlaringni Allohim o'zi bersin. Dillaringda nima maqsadlaring bo'lsa Allohim o'zi yetsin. Hamisha yo'llaring ochiq bo'lsin. Topganlaring yaxshi kunlarga, to'ylarga, asrlarga nasib qilsin. Ota-onalaring bilan sog' salomat yurib, sizlarning orzu-havaslarini ko'rishlik nasib qilsin. Allohim o'zi nomi. Mana shu sizlarning foydalari Xo'jayinimga, shu bolalarimga, kelinimga, o'g'limga, nevara-chevara evaralarimga hammalariga sog' salomatlik tilayman. Avvalo tanijollari sog' bo'lsin. Rizqlari, umrlari uzun bo'lsin. Allohim hamisha panohida asrasin. Yo'llari ochiq bo'lsin. Xudoyim o'zi hamisha qo'llasin. Nima maqsadlari bo'lsa yetsin. Mushkalarimdan qo'shoqlari ochiq bilan uzoqlantirgaydak bo'lsin. Ilohim. Hammani xonadonlarda shunday yaxshi kunlar bo'lsin. Hammalarning bola-chaqalari shunaqa qilib ota-onalarini hurmat qilib, e'zozlab yurishlik nasib qilsin. Hammalaringga rahmat, sog' bo'linglar, qilgan xizmatlaringga rozi bo'linglar. Mana sizlarga hamisha yaxshilik. Hammalaringni dillaringdan maqsadlaring bo'lsa o'z yetkazsin. Tanijollaring sog' bo'lib, hamisha topganlaring yaxshi kunlarga nasib qilsin.
etsin. Elhamdülillah. Rabbena atina fid dunya hasanatan ve fil akhirati hasanatan ve qina azabannar. Birahmetika ya erhamer rahimin. Allohim o'zi erhamer rohimindan nasib etsin. İnson umrining lazzati farzand. Farzand berur dillarga payvand. Farzand ila qolur har inson nomi. Farzand ila qolur inson har inson nomi. Hammalaring bola chaqali bo'lib, bolalaringni o'z havasini ko'ringlar. Rahmat.